Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozor kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga dushanba, 4 sentyabr 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'dan olamiz akalar. Bugungi video syomkamizda yangi partiya qo'ylarimiz kelibdi. Shu tushirish jarayonini sizlarga ortib beramiz. Ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefonga aloqaga chiqarasizlar. Hozir bular narxlarni hisoblab, xolasa asosiy videoda ertaga chiqarish harakat qilamiz. Hozir tushayotgan jarayonni ko'rsatib beramiz. O'ta mana kobra galalaridan keyin. Kobralar. O'ta go'zallaridan. Juda mana 2 yashari bor ekan, mana bittami 2ta 2 yashari bor ekan. Shishay bilan teng turibdi mana. Kaçtan yine kaçtan diye tozalar gitti. Sana ne işte biladı? Sana ne işte? Saysan bitti. Evet, evet. Sana saysan bir başa gel. Ulan diyor bunu işte. Buyları saysan pilüs olsa geriye buyları. Buyları hem saysan pilüse gel. Kuşkullar. Verikanlar. Kirangin nomerlar, nomerimiz qo'yib qo'yamiz akalar, telefon qilsalar, 10 tami, 5 tami ajratib videosini tashlab beriladi. Bemalol telefon qilib olasizlar. Kichkinasidan deganlar, kichkinasidan, kattasidan deganlar, kattasidan ajratib beriladi. O'sha ola qo'zi ham keladi. Ashqolani tushiringchi olani. Yana bir dona olasizlar. Istavta suvay polvonlardan. Qonni to'g'lab 2 ta ekan olasizlar. Mana bir jupi bor ekan olamiz. Qonni jupi bor ekan. Hurmatli obunachilar, manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'dan oldin turibdi qo'ylarimiz. Ekrandan nomer telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Xudolas narxini ham yo'lda qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, qo'ylarimizni qo'yxonaga qamab oldi. Endi bular hozir yemini berib, qonni to'g'lab, xudo xolasa. Narxi nechta bu atrofda endi buni? Narxi yo'q. Qachon chiqamiz endi? Narxini qachon chiqaramiz endi? Ertaga. Tarchoqlari chiqib, xudo xolasa, hisob kitobini qilib, ajala tavsiya qilaman. Ko'zini qaraydi. Ha, qilib, partiyasi qilib chiqaramiz. Qirg'iz puli yolingan o'zbek puli o'girilat endi. Ha, shunaqa ko'rib. Hisoblanib, mana egalar. Kashtanni o'ta go'zallari kelib, ko'rganlar. Quloqlari shalpon quloq kelar. Shalpon quloq ekan hatto qo'ylar, ha? Bo'yi zo'r qo'ylar. Shay bo'lmoq qo'zilar. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab, chiroyli kommentariya yozib turasizlar akalar. Ichida 2 yasharidan ham bir 3 donacha ko'rdim mana mashinasi. Mana shu oqi yana bitta. Bu qo'yni qaranglar mana. Shishak bilan teng bo'lib ketgan ekan mana shuni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Keyingi syomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilasizlar akalar.